Assalamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Uykuda hulageç o'sha uyquda bir narsani ko'krak qafasdan bosishligi yoki bo'yindan bug'ishligi, nafas ololmaslik yoki shundoq bir qop-qora narsani bosib kelib, haligi odamda harakat to'xtab qolib, juda ham qattiq bir qiyin ahvolga tushib qolishlikni bosinqirash deyiladi. Bosinqirash, ya'ni balkim jinnidir, ya'ni jinni ta'siridir. Shunga o'xshaydigan ruhiy insonga ta'sir o'tkazishlik bir holati bo'ladi. Undan eng oson yo'li qutulishlikning yo'li o'sha jin shaytonning o'sha insonga yaqinlashmasligi, o'sha odamni tahorat bilan yotishligi va oyatal kursiyni o'qishligi. O'tirgan holatda o'qiladi-da, keyin Falaq surasini o'qib, qo'llarini, kaftlarini ochadi-da, a'udhu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim, qul a'udhu bi robbil falaq, min sharri ma xalaq, va min sharri ghosiqin idza waqab, va min sharri naffathati fil 'uqad, va min sharri hasidin idza hasad. Shuf deb o'sha kaftlariga shuflab qo'yadi. Keyin Nas surasini o'qiydi. Bismillahir rohmanir rohim. Qul a'udhu bi robbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharril waswasil khannas. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Deb o'sha kaftlarga shuf deb shuflaydi. So'ngra duo qiladi va badanlariga o'sha har xil balo qazodan, insi jinning yomonligidan, sharridan Allohdan panoh so'rab, butun badaniga qo'l yetgan joyigacha surtadi. Ya'ni badaniga ko'kraklar, oyoqlar, yuzlar, orqa, oldi hamma qo'llarga surtadi-da, ana shu kaftiga suflagan kaftini badanlarga surtib, undan keyin uxlaydi o'ng tomonga qarab, qo'llarini ya'ni kaftini yanog'iga qo'yib, bismillah deb Bismika Rabbi vada'tu jambi va bika arfa'uhu fa in amsakta nafsi farhamha va in arsaltahu fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'qib yotgan duo, ya'ni Bismika Rabbi, ey Robbim, sening isming ila vada'tu jambi, yon boshimni qo'ydim degan. Va bika arfa'uhu, sening isming ila o'sha yon boshimni ko'taraman. فَإِنْ أَمْسَكْتَ نَفْسِي اگر ده سن من روحمنی شلب قسنگو من عالمدن اوتسم فرحمها اون رحم قیین وَإِنْ أَرْسَلْتَهُ اگر ده ینا قیترب منگه جانمنی قیته عطا قلسنگ فَحْفَظْهَ بِمَا تَحْفَظُ بِهِ عِبَادِكَ صَالِحِينَ صالح بندلرینی سقلگنین کبه من روحمنی هم ازمنی هم سقلگن دیگه معنادگی دعانی اوقب اوندنکین یاتیلدی. Ana o'sha yotgan mahalda mabodo agar shunaqangi holat bo'lsa, bismillohni, a'udhu billahi minash shaytonir rajimni, shunga o'xshaydigan kalimalarni qaytarib yotib, yomon tush ko'radigan bo'lsa, uyg'onib qolsa, chap tomonga qarab 3 marta tuf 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 deb tuflab qo'yadi, ya'ni yotaveradi. Mana shu holatdan sekin-sekin yo'qolib ketiladi. Agar yana shu narsa davom etaversa, oyatal kursiyni o'qsa ham, Fotiha surasini o'qsa ham, Falaq, Nas yoki ixlos suralari yoki kafirun suralarini o'qib yotsa ham, bu narsa yana takrorlanaversa, endi u odam iloji bo'lsa joyini o'zgartirishlik kerak. Ya'ni o'sha maskan yotgan joyida bir fayz bo'lmasligi mumkin, boshqa bir xonaga kirib yotishlik kerak. Agar o'sha xonada tinchlik, xotirjamlikni topsa, demak o'sha xonani maskan qilib o'ziga yotoqxona qilib olishlik kerak. Agarda unda ham bo'lmaydigan bo'lsa, endi biror bir ahli ilm, ahli taqvolarga borib, o'shalarni duolarini olib, o'shalarga bir dam soldirib olsa yoki bir suvga dam soldirib bo'lsa ham ichsa, ana o'shanda inshaalloh uni manfaati bo'ladi va hech qandoq kasalmasman, men soppa sog'man degan narsani o'ziga o'zi tushuntirib, o'ziga o'zi mana shu narsani kiritib olishlik kerak. Agarda men kasalman, men jinga jin tekkan, meni ichimga jin kirib olgan degan mana shunaqangi g'ulg'ula bo'lsa, hech qachon qutula olmaydi, bu bosinqirash davom etaveradi.
Allah Teala özü şifa versin. Her hanaka fal bünge, her hanaka nimelerge borsayam bu narsa davom etaveradi. Eng avvalo bu narsani 5 vaqt namozni o'qishlik, betahorat yurmaslik. Birovga zulm qilmaslik va yaxshilik qilishlik va nojo'ya joyga siymaslik kerak. Ya'ni har xil tashlandiq joylarga agar tahorat ushlasa, ya'ni peshob qilsa, yoki suyak, yoki haligi ot, mol, qo'ylarning tezagimi, shunga o'xshaydigan jinlarning ozuqasi bo'ladi. Ana o'sha ozuqasiga tahorat ushlayotgan odamdan ularning g'azabi kelib, ularga zulm qilishlikka o'tadi. Yoki namoz shom paytida yugurib ko'chaga chiqib yurmaslik kerak. Mana shu narsalardan yoki qattiq cho'chib qo'rqib ketishlik kerak emas. O'shaning uchun ham shariatda birovni ikkinchi odam qo'rqishligi harom deyiladi. Ana o'sha qattiq qo'rqitganda ham uning ruhiga ta'sir bo'ladi, jinning ta'siri bo'lib, o'sha shu kechqurun yotganda bosinqirash, har xil gaplarni gapirib, valdirash, shunga o'xshaydigan holatlar paydo bo'lib qoladi. Ana o'shandan saqlanishlikning yo'li demak pokizalik, namozxonlik va o'ziga dam solib, o'sha kaftiga damni suflab, badaniga surtib yotishlik, bu payg'ambar alayhissalomning o'sha sunnatlari. Va hamda yotish oldidan shu ya'ni xufton namozini o'qigach, iloji bo'lsa shu Mulk surasini boshidan oxirigacha o'qib qo'yishlikdan ham nihoyatda manfaati katta. Alloh taolo bu eshitganimiz, bilganimizga amal qilib, har xil insu jinlarning sharridan, yomonligidan Alloh taoloning o'zi panohida asrasin.